Uylanilgan yaxshi niyatlar doimo amalga olsun. Uylanilgan yomon fikrlar bo'lsa, doim o'sha zahoti puchga chiqsin. Assalomu alaykum barchaga. Oilangizga doim xotirjamlik, ishlaringizda ulkan zafarlar tilaymiz. Bugungi roligimiz kommentariy izohlarda qoldirilgan shu lola somsani albatta nishonov tayyorlab ko'rsating degan obunachilarda talab va istaklariga lola somsa gujjisida 550 gram un kerak bo'ladi, 250 gram go'sht, 50 gram qo'y dumba yog'i. Qishda mana sovuq kunlarda mol yog'iga qaraganda qo'y yog'i yaxshi bo'ladi. Suyuqovqatli betlarni ham to'g'ri qovarsangiz, vabshe ideal bo'ladi. 2 dona piyoz, 1 dona kartoshka, 250 gram sulishni masalan, 200 gram. 250 gramcha smetana. Smetananı qo'yog'dan foydalanyapmiz. 1 dona tuxum, doimgidek biz sevgan, mana ko'katlardan tayyor bo'lgan ximikasiz priprava. Oddiy tuz. Boshlaymiz masalan. Birinchi xamirni qorib qo'yamiz, keyin jarayonda boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allohim yuzimizni yorug' qilgin. Yiqilganlar oyoqqa tursin. Allohim sizni bizni barchamiz omadimiz bersin. Hali hayot oldinda. Hammasini o'rtamiz bitta. Xum sarig'ini olib qolamiz. Belogini qo'shib olamiz. Surkash uchun-da bu. Silishi masala qattiq bo'lsa, unni o'ziga qirg'ichdan chiqarib oling. Agar yumshoq bo'lsa, shunda uni o'ziga g'ijimlab, mijiqlab qo'yasiz, aralashtirib. Bir choy qoshida tuz, yana yarim choy qoshida tuz bo'ldi. G'ijimlab tashlaymiz endi. Oddigina xamir. Pesochni xamirimiz tayyor. Buni nima qilib? Tayyor turadi, barcha sabzavotlarni kesib tayyor qilamiz. Keyin yana bir narsani aytmoqchi edim. Bizni qayerdan kuzatyapsizlar? Albatta yozib qoldiringlar. Mana gapim kim eshitayotgan bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Ishoning, biz uchun kerak bu narsa. Ha? Paka-paka deb o'rayam, xayrlash. X qalay bunda. Qandaysizlar? Yaxshimi? Sal bir yerga qo'yib olamiz, chopperda maydalab olamiz. Bir yo'lda shunga maydalab solsam, nima bo'larkin? Lekin charchagan paytda kalla ham aqa-baqa bo'lib ketadi. To'g'ri tushunasizlar-ku. Mashaqqatsiz xumlarga o'xib ketadi, to'g'rimi? Hech qachon esdan chiqmasin bu chopperni buzadigan bu go'sht ichidagi paylar. Rasvo qiladi, prosta o'ldiradi. Tishlarni chertib og'ib tashlaydi. Shuning uchun payli joyini qo'shmaysiz. Payli joyi bo'lsa, luchi pichoqda turgan hamsa. Tayyor. Bu lola somsaga mayin bo'lsa, qanday nima desam bo'ladi? Go'sht, kartoshka, sabzavotlari maydaroq bo'lsa yana ham yaxshi. Tabga qarab tuz solasiz albatta. O'zingiz dedingizga qarab. Nachinka ham deyarli tayyor. Hamir biz ham 1-2 marta mishlayveramiz, shu bilan digi-digi qilib tashlaymiz o'sha. Tayyor. Ana, nima esdan chiqyapti dedim? Jonu dilim. Oramiz. Bir birga marta ishla. Yedeta 50-55 dan uzib turib, zuvala qilib tayyorlab oldik. Buni endi ozgina-ozgina unlab, yayib-yayib, baqi yopirib yopishtirib olaman endi. Bu yopishib ketadi. Nima kerak bo'lsa, olasiz. Nima kerak bo'lsa? Maqsadingiz nima? Ha? Maqsadingiz. Soliha? Sening uchun nechta qoldi hamma? 4. Qaqa tur, 1. 2. 2. 3. 4 5 6 7 7 Boshqa yo'qmi? Ha, bu tek qani. Ha, mana ish qilib tashin, yorib tashin. Ha, mana shu
Bol, duxovkani yoqib qo'ydi, duxovka qizib turadi. Xamirni boshlaymiz endi, tuyishdimi? Yayib, xamirni shuni kesib olamiz mana. O'rtasidan yonga qarat. Abichinigini bir tarafda. Dang'illab tashlaysiz. Bir osh qoshiqdan mana shu tarafga qo'yib chiqaramiz. To'ldirib. Pashsa ozgina yayib olamiz mana. On tarildi. Yana bitta on tarildi. Bo'ldi. Shuni o'rtasini to'plab turib chubib olamiz. Juda oddiy sodda. Bo'ldi mana. O'rtasi yopildi. Ana yopildi. Shuni teskiga qaratamiz. Bo'l, tayyor. Bitta qo'ysak. Lola choklat tayyor mana. Endi buni pishganda ko'rasiz mana. Hammasini bir xilda mana shunaqa qilib olamiz. Bari farshtiramiz, bo'ldi, presni bo'ladi mana. Dang, bitta ustiga, bitta yopiladi, bo'ldi mana sviyaska. Mana o'si yopishib qolmasa, sal ochiladi-da pishayotganda. Agar bu unsiz ochsalaring, yopishib qoladi, uncha chiroyli chiqmaydi. Sal unli ochilsa, bu ochilib chiroyli bo'ladi pishganda. Mana men. Nima qildingiz buni? Nima batalami? Bo'ling boshqa yerda qiling, bo'ling. Ammo chiroyli chiqibdi, bo'ling. Qovga qizib rasa tayyor bo'ldi. Ana endi tuxumni faqat sarig'ini o'ziga surkab olamiz-da, kunjut sachamiz bosamiz. Mana yocha qildim. Nima xohchisiz? Qizib turgan duxovkaga 30-35 daqiqaga ket. Qani qaysi holatda pishar ekan? Hammaning duxovkasi har xil. Holatiga qarab pishiraverasiz. Oradan ancha vaqt o'tdi. Yillar o'tdi, deydimi? Hazil. 45-50 daqiqada pishdi. 45 daqiqada. Bismillahirrohmanirrohim. Qancha. Ozgina likkillatib yubordim-da, shuning uchun sal tishlab qoldi atak. Yig'la tur. Solixa, yoqdimi sizga, yoqmadimi? Yoqdi, yoqmasa nima qilamiz? Yo'q. Yo'qdimi, olaymi masalan hammasiga? Mana shu sizga yaxshi somsani xamirini yayganingiz uchun. Keyingi va yangi retseptlarda ko'rishguncha o'zingizni albatta asrang va oilangizni. Yaxshi insonligingizni hech qachon unutmang. Tog' oling tatamiz endi. Olaymi? Olaymi. Olaymi, pak.